Assalomu alaykum azizlarim. Bugun biz juda qadimdan shifobaxsh xususiyati bilan mashhur bo'lgan sarimsoq haqida gaplashamiz. Sarimsoq oddiy ko'rinishli, lekin ichida katta kuch yashiringan o'simlik hisoblanadi. Uni qadim zamonlarda ham dori sifatida ishlatishgan. Bugun esa ilm-fan ham uning foydasini isbotlagan. Keling avvalo sarimsoqning tarkibida qanday moddalar bor buni bilib olamiz. Sarimsoq tarkibida inson sog'lig'i uchun zarur bo'lgan o'nlab modda mavjud. Eng muhimi bu allisin. Bu modda sarimsoqni ezganimizda paydo bo'ladi va bakteriyalarga qarshi kurashuvchi tabiiy antibiotik vazifasini bajaradi. Shuningdek, unda selen, urug', kalsiy, fosfor kabi minerallar, C vitamini va B guruhi vitaminlari ham bor. Ular immunitetni mustahkamlaydi, asab tizimini tinchlantiradi, suyaklarni sog'lom saqlaydi. Ya'ni qisqacha aytganda, sarimsoq kichkina, lekin ichida katta kuch bo'lgan o'simlikdir. Sarimsoqning organizmga ta'sirini o'rganamiz. Sarimsoq tananing deyarli barcha tizimlariga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yurak va qon tomirlari uchun qon bosimini pasaytiradi, yomon xolesterinni kamaytiradi, yurak xurujini oldini oladi. Immunitet uchun foydasi esa sovuq kunlarda shamollash va viruslarga qarshi tabiiy qalqon bo'ladi. Miya faoliyati uchun foydasi esa qondagi kislorod aylanishini yaxshilaydi, xotira va e'tiborni kuchaytiradi. Hazm tizimi uchun foydasi ovqatni tez hazm bo'lishiga yordam beradi, oshqozonni sog'lomlashtiradi. Teri va soch uchun ham juda foydali ekan. Antioksidantlari tufayli terini yoshartiradi, yallig'lanishni kamaytiradi va soch to'kilishining oldini oladi. Kimlar sarimsoqdan uzoq turishi kerak? Sarimsoq foydali bo'lsa ham hamma uchun mos emas. Oshqozonida yara yoki kislotasi ko'p bo'lgan insonlar ehtiyot bo'lishi kerak. Qon suyultiruvchi dori ichadiganlar ham sarimsoqni dorilari bilan birga iste'mol qilmasliklari lozim. Homilador va emizikli ayollar ham me'yorida sarimsoqni iste'mol qilganlari ma'qul. Agar allergiya belgilari paydo bo'lsa, to'xtatish zarur. Kunlik me'yor 1-2 bo'lakdan oshmasin. Sarimsoqni qanday iste'mol qilish kerak? Sarimsoqning foydasi uni qanday iste'mol qilishga ham bog'liq. Xom holda eng kuchli ta'siri shunda bo'ladi. Lekin og'iz hidini kamaytirish uchun limon yoki qatiq bilan yeyish mumkin. Asal bilan iste'mol qilish ham foydali sarimsoqni. Ezilgan sarimsoqqa ozgina asal qo'shib, har kuni bir qoshiq yeyish immunitetni kuchaytiradi. Limon bilan aralashma. Limon suvi, asal va sarimsoq. Bu aralashma yurak uchun tabiiy davo. Sut bilan aralashmasi esa illiq sutga bir bo'lak sarimsoq solib ichish yo'tal va shamollashga davo bo'la oladi. Xulosa qilib aytganda, sarimsoq bu tabiatning mo'jizasi. Har bir bo'lagida inson tanasiga quvvat, himoya va shifo bor. Ammo har narsada bo'lgani kabi eng muhimi me'yorda iste'mol qilish. Har kuni oz miqdorda sarimsoq yeyish sog'lom yurak, mustahkam immunitet va toza qon degani. Shunday ekan, sog'lig'imizni asraylik va tabiatning kuchidan oqilona foydalanaylik. Umid qilamanki, bu videomiz ham siz uchun biroz bo'lsa-da foydali bo'la oladi. Kanalimga obuna bo'lishni hamda videoga like bosishni unutmang. Keyingi videolarimizda g'oyibona ko'rishguncha o'zingizni hamda salomatligingizni asrang.